Salam obunachilarim, barchaga salom. Bugun mana shu tovoqlik keldim. Mana ko'rib turganingizdek, bugun sochim salonga borgandim, kestirdim. Mana tayyorlab. Voy-voy-voy. Ana-ana-ana. Ada siz keldilar, ada joni xush kelibsiz. Keling, keling. Mana obunachilaringizni salom deb qo'ying. Mana shu tovoqlik keldi. Ana endi ada joni sizga chiroyli ovqatlarni tayyorlab, sizga beramiz. Qayda ada joni sizga ovqatimiz tayyor bo'lib qoldi. Mana sizlarni ko'rib turganingizdek, xo'jayinimiz ishdan kelganida chiroyli qarab ovqatlarni sizyapmiz. Endi mana opajonlar, singiljonlar, bugunimiz ovqatlarni tayyorladik. Mana sizlar ham shu yaxshi kayfiyatda ovqatlarni tortib eting. Endi esa biz sizga uyimni tashlab o'taman. Dadasi, bu yerda yo'q. Hozir. Dadasi. Voy! Dadamiz Dadasi. Obunachilarimga salom. Salom. Hey, qara. Bu yoqqa kelgin. Voy, obunachilarimiz, dadajonimiz gaplar qoyibdi. Xo'p, dadajon, nimaga? Qara, yaqinroq. Bo'ldi, qillasanmi? Yo'q o'zi. Aziz obunachilarim, menga obuna bo'lishni va menga like bosishni unutmang. Assalamu alaykum. Alaykum assalam. Yaxshi. Yana internetdamisan? Ey, dara, seni sigara chekdingizmi? Uf, shu sigaretni hidi bilan boshimni og'ritadi-ki. Dadasi, chekmang, chekmang deyman. Yana chekyapsizmi? Bir hafta chekmaysiz, yana chekasiz. Qachon shu sigaret chekishni tashlaysiz? Tashlayman. Qachon? Qachon sen internetga kirish tashlasang, men ham sigaret chekish tashlayman. Dadasi, men aytib qo'ydim. Sog'liksiz ekan. O'zingiz bilasiz. Bunda bir chekib beray. Xotin. Ha, dadasi, keling. Uydamisan? Ha, yaxshi kelibsiz. Ey, xotin, meni tabrikla. Voy, nima bilan dadasi? Do'stlar birdir, bari joni jahonim borlani. Eshiting. O'yna. Ha? Orasingda qolmadingiz. Jonim bormani. Ey, nima bo'lardi? Meni ishdan haydashdi. Voy. Xotin xursand bo'l. Mendan boshqalarni hammasini qamashdi. Do'stlar birdir, bari joni jahonim bor mening. Qo'shni. Sutingizga gap yo'q. Yog'li ekan-a? Rahmat. Bizniki negadir yog'limasdi. Xashayni bir xilidan olganmiz bo'lmasa, na qo'shni? Keyin qo'shni. Mahalladan eshitdim. Bitta sigirdan 30 litr sut olar ekansan, shu gap rostmi? Rost, rost. Yo'g'i, rostmi? Rost. Nega qara? Siz bunga qanday qilib erishgansiz? Birorta bir sir bormi? Yo'q, yo'q. Men har kuni ertalab, molxonaga kiramanda sigirga qarab, "Xo'sh, Masha, bugun nima qilamiz? Sut ichamizmi yoki go'sht yeymizmi?" deyman. Xo'sh. Deyarli mana bu ahvol, mana rezultat. Sigirning tushunadi? Albatta. Biz bir-birimizni tushunamiz. Endi molni mol tushunadi. Qaraysizmi? Ey jam, ishlaring qalay. Yaxshi muzonimni yoqulay. Bo'ldi. Yetar bas. Shuncha orqangdan yurdim-a, shuncha yugurtirding-a. 4 yil umrim sani deb o'tib ketdi, bilasanmi? Guldek yoshligim xazon bo'ldi. Yigitlik kuchimni ayni qaymog'ini san olding. Kuttirding, nozlanding, yugurtirding. Qancha xarajat, qancha rasxod senga ketdi, bilasanmi shuni? Bo'ldi, yetadi. Endi men uylanishim kerak. San
Sen şiddetle yalgız kalışken mecbursan. Menden hafa bulma. Qaytar dünya degenleri şu. Alvıda. Kara yola sönmemini kuzlarım ya bir gün. Yönümden utkeninde. Kara yola sönmemini kuzlarım ya. Kıyamet ortasında. Dedesi. La bey. Hazır ham yine. Avval gide yaxshi ko'rasizmi? Jam chalaymas. Voy. Nima deganingiz? Chunki ko'zlarim avval gide yaxshi ko'rmaydi. Ko'ringmi? Qasdim ko'ringmi? Hajilingiz bo'lsin. Bo'ldi qiling. Ye bo'ldi qiling. Ovqatlanasizmi? Ovqatlanasizmi? Chiqimga tega vermang. Chiqimga tega vermang. Onasi, seni shu yerlarga yaxshi ko'ramanki, tug'ilgan kuningga tilla sovg'a qilmoqchiman. Ey, qo'rqatsiz. Menga bitta mashina kerak, qo'shnilarga maqtanishim kerak. Hammasida kap-kap. Nazokat. Bilasizmi, siz menga juda yoqasiz-da. Ana siz juda ham go'zalsiz. Uzuru, men sizga bu so'zlarni ishlata olmayman. Ha, bunday bo'lsa, siz ham menga o'xshab shunchaki yolg'on gapiring. Meni yorim aldoqchi, izlarimda qaymoqchi. Alo. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Aka, yaxshi rahmat. Ha, bu sizga qatnab, bir yil qatnab umuman foyda topmadim aka. Sababini o'ylab o'zim topdim. Mana bu shampunda cho'milayotdim har doim. Yozib qo'yibdi, eshiting yaxshilar. Har qanday mayda tolalarni baquvvat qiladi deb yozib qo'yibdi. Aka, men mana shampunda cho'milayotdim. Shunga sevirib ketayotgan ekanman-da. Ha, endi ana o'zimizni magazindan oldim, mana idish tovoq yuvadigan kel bor ekan. Endi o'shanda cho'milaman. Unga qarang nima deb yozibdi. Har qanday yog'larni eritadi deb. Endi har doim shunda cho'milaman aka. Güzel gül. Yani içip geldiniz mi? Kızını karayın. İşte muhatap, bayram kıldık bugün. Hani gül? Güzel hatun kanı. Güzel. Kimi koşun? Yaşımsız. Rahmet yaşım. Necafet Han. Bilesin mi? Men ortiq xotinim bilan yasha olmayman. Bu nima deganingiz? Bilasizmi? Nuqul kafema kafe barma bar kechim kechasi bilan izg'ib yuradi. Voy, kechasi bilan barma bar nima qilib yuribdi ekan? Nima qilib yurardi? Meni qidiradi-da. Men o yigit to'g'risida rosa surishtirib ko'rdim. Qo'shnilarni aytishi bo'yicha yigit bechora rosa qiynalgan ekan. Yoshligidan yetimlikda katta bo'lgan ekan. Bechora kambag'allikda ko'cha-ko'yda katta bo'lgan ekan. Rosa qiynalgan yigit ekan. Qo'y qizim shu yigitga tegmay qo'ya qolgan. Voy dada. U biram kelishganki, uni ko'zlari biram chiroyliki. Axir buni ham baxtli bo'lishga haqqi bor-ku. Bor-da. Haqqi bor. Shuni aytaman qizim. Sen unga turmushga chiqsang, keyin yana bechora qiynalib yotaman. Do'zalim, bugun seni to'ying kechasi.
Dedesi. Nima bo'ldi? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Hech narsa. Yaxshi. Bu uydan buyon na ko'chaga chiqasiz, na qo'shni qo'ni-qo'shni bilan gaplashasiz, na ishga borasiz, na choyxonaga borasiz. Yoki ishxonada qanaqadir muammo chiqdimi? Yo'q, nimaga? Nima bo'ldi unda? Shu desang, bir ma'lumotni ko'rib qoldim. Qanday ma'lumot? Qiyon sakrab, sakrab 8 yil umr ko'rar ekan, bor yo'q. Sakvay, bichora 8 yil yashadi. It yugurib, yugurib 12 yil umr ko'rar ekan. Oho. Tashvaqa esa sekin, damalib, damalib yurib 200 yilgacha yashar ekan. Shuning uchun men ham agar kam harakat qilsam, balki ko'proq yasharman deb o'ylayapman. Darasi, men ham ishdan bo'shasammikin? Uyda o'tirardik. Sen joydami? Meni kim boqadi keyin? Yeb ichish tirikchilik nima bo'ladi, ro'zg'or? Sen ishlayver. Mening go'zal malikam qani? Shu yerdaman dadasi. Xush keldiz. Sen jodugarsan. Men qizimni so'rayapman. Qani, dadasi. Erkatoyim, yuzi qoyim, qizalog'im. Xotin. Choyingiz zo'r chiqdi. Dadasi, ko'cha boshidagi chinor esizdami? Qalan chinor. Qaysi chinor? Ko'pida chinor, chinor mahallasida turadi. Bilasiz, ikkalamizni uchrashtirgan chinor. Esizdami? Esimda. Bular qarang, turmush ham qurdik. Nima bo'pti shunga? Nimaga hozir eslab qoldingmi? Dadasi, o'sha chinorni yashin urib, yonib ketibdi. Yo'g'i? Rostdanmi? Battar bo'lsin. U chinorga bu ham kan. Dadasi, dadasi, bugun biram ajoyib tush ko'rdim, biram zo'r tush ko'rdim, bilasizmi? Dadasi, siz menga tushimda tilla zanjir sovg'a qilasiz. Bu buda bilmaysizmi? Qabr qilgan. Xotinjon. Buni kechqurun ishdan kelganimda bilasan. Yo'q. U vaqtim bo'pti, xotin. Ketdingmi dadasi? Yaxshi borib keling. Mayli dadasi, yaxshi boring, yaxshi ishlab keling. Yaxshi o'tir, xo'pmi? Kechqurun ko'rasan. Mayli dadasi, yaxshi boring. Voy! Kechqurun kelganda tilla zanjir olib kelsinlar. Voy! Ana dadasi keldilar. Voy, tilla sipochka keldi. Dadasi keling, yaxshi keldingizmi? Xotin, yaxshi o'tiribsiz. Rahmat, yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Tashqari biram sovuq, ey. Bu gapirmang. Dadasi, nega nimadir olib keldingizmi? Esingizdan chiqmadimi? Albatta, esimdan chiqqan yo'q. Voy, dadasi. Xo'sh. Oltizi oltmish probali tushlar ta'biri. Ertalabdan meni miyamni qotirmaysan, tushundingmi? Mana mana shundan o'qib olaverasan tush ko'rsang. Menga bitta mashina kerak. Qo'shlarga maqtanishim kerak.